kordinatalari minus to'rt va oltiga teng bo'lgan nuqtadan o'tuvchi gorizontal to'g'ri chiziqning tenglamasi qanday bo'ladi avvaliga do'stlar mana berilgan nuqtani tasavvur qila olish uchun kordinata o'qlarida uni keling tasvirlaymiz demak mana bu o'qimiz bu x o'qi demak x igrk berilgan nuqtamizning iksi minus to'rtga teng ekan bir ikki uch to'rt minus to'rt igrgi oltiga bir ikki uch to'rt besh olti demak nuqtamiz do'stlar mana qa yerda joylashibdi mana uning joyi endi savolga e'tibor qilamiz mana shu nuqtadan o'tuvchi gorizontal to'g'ri chiziqning tenglamasi qanday bo'ladi deb so'ralyapti Mhm. Uh -huh. gorizontal to'g'ri chiziq biz juda ham yaxshi bilamiz har bir o'qning o'zining yo'nalishi bor masalan y o'qi vertikal yo'nalishda yotadi x o'qi gorizontal yo'nalishda de yotadi demak gorizontal yo'nalish deyapman do'stlar mana shu x o'qiga parallel bo'lgan yoki gorizontal bo'lgan desak ham bo'ladi gorizontal bo'lgan va mana shu nuqtadan albatta o'tuvchi to'g'ri chiziqning grafigi qanday ko'rinishda bo'ladi mana biz hozir uni chizishga harakat qilamiz demak mana u do'stlar va biz uning tenglamasini topishimiz kerak demak buni amalga oshirish unchalik ham qiyin emas asosiysi x va y qiymatlariga e'tibor qilish endi qarang do'stlar mana shu to'g'ri chizig'imizning ustida yotgan barcha nuqtalarning y qiymati nimaga teng bo'lyapti bitta qiymatga 6 ga teng bo'lyapti shundaymi mana bu nuqtaning y ham 6, mana bu nuqtaning ham y 6 ga teng bo'ladi x nimaga teng bo'lishidan qat'iy nazar mana shu chiziqning ustida yotgan barcha nuqtalarning y qiymatlari bitta o'zgarmas son 6 ga teng bo'lyapti demak bu to'g'ri chizig'imizning tenglamasi y teng 6 ko'rinishida bo'ladi endi keyingi masalamiz y teng minus to'rt to'g'ri chiziqning burchak koeffitsiyenti nechaga teng keling bu to'g'ri chiziqni ham koordinata o'qlarimizda tasvirlaymiz mana bu bizning y o'qimiz bu x o'qi do'stlar aytib o'tish joiz har gal grafik chizib nuqtalarni belgilab masalani yechib o'tirishingiz shart emas albatta tezda bittada d ilib olsangiz savolni buni tasavvur qilib tezda ishlab ketish mumkin lekin hozir men tushuntirish va ko'rsatish ma'nosida bu ishlarni amalga oshiryapman demak y teng -4. y 4 ga teng bo'lgan to'g'ri chiziq mana shu minus to'rtni hozir belgilaymiz bir ikki uch to'rt mana bu yerda minus to'rt demak y doim minus to'rtga teng x nimaga teng bo'lishidan qat'iy nazar bunday to'g'ri chizig'imiz mana bunday ko'rinishda bo'ladi mana shunday endi bu to'g'ri chiziqning burchak koeffitsientini topishimiz kerak bo'ladi burchak koeffitsienti eslatib o'taman bu har qanday to'g'ri chiziqning tikalik darajasini o'lchashda yordam beruvchi qiymat demak bu to'g'ri chizig'imiz do'stlar o'ngga yoki chapga og'yaptimi u tikka joylashganmi u o'syaptimi yoki kamayaptimi? albatta yuqorida aytib o'tgan holatlarimizning hech qaysi biri bu to'g'ri chiziqning ko'rinishida kuzatilmayapti chunki u gorizontal chiziq u gorizontal yo'nalishda yotibdi u hech qayerga egilmagan og'magan va hokazo u uning og'ishi yo'q og'maslikda turibdi u demak bunday e chiziqlarning burchak koeffitsiyenti do'stlar 0 ga teng bo'ladi 0 ga teng bo'ladi mana bu variantni belgilaymiz bunga sabab nima biz bilamiz to'g'ri to'g'ri chiziqning burchak koeffitsiyenti nisbati delta y ya'ni gkdagi o'zgarishlar taqsim ikdagi o'zgarishlarga teng delta k igrikdagi o'zgarishlarimiz nimaga teng bo'lyapti hech narsaga ya'ni nolga teng bo'lyapti chunki bu yerdagi yagona qiymatimiz bizda minus to'rtga teng demak nol bo'lingan idagi o'zgarishlarimiz esa ixtiyoriy joyda ikkita nuqtani belgilasak va ular o'rtasidagi x o'zgarishini topadigan bo'lsak u ma'lum bir qiymatga teng bo'ladi masalan aytaylik to'rtga teng bo'ldi deylik lekin nolni har qanday songa bo'lsak natijada nolni olamiz shuning uchun bu to'g'ri chizig'imizning burchak koeffitsiyenti nolga teng bo'ldi endi keyingi masalamiz ana shunday y teng minus uch to'g'ri chiziqning burchak koeffitsiyenti nechaga teng endi do'stlar bu yerda bu masalamiz avvalgi masalamizga juda ham o'xshab ketar ekan keling y ning o'rniga o'zimiz x qo'yib olamiz ozgina o'zgartirish kiritamiz chunki biz doim yangiliklarni izlaymiz to'g'rimi yangi bilimlarni o'rganamiz shunda boshqacharoq holatni hozir kuzatamiz demak bu to'g'ri chiziqni x teng minus uchga to'g'ri chizig'ini ham hozir kordinata o'qlarda chizib olamiz bu y bu x demak x minus ga teng bir ikki uch minus uch igrgi nimaga teng bo'lishidan qat'iy nazar x doim minus ga teng bo'lib qolaveradi bunday grafik bunday grafik mana bunday ko'rinishda bo'ladi demak bu yerda ko'rib turganingizdek x konstanta ya'ni o'zgarmas songa teng xo'sh bu chizig'imiz do'stlar y o'qining yo'nalishiga mos chiqdi ya'ni u vertikal chiziq bo'lib qoldi vertikal chiziqlarning burchak koeffitsiyenti esa aniqlanmagan bo'ladi nimaga keling buni ko'ramiz demak delta y taqsim delta x nimaga teng bo'lyapti mana delta y ygkdagi o'zgarishlar ı, istalgan songa istalgan qiymatga teng bo'lishi mumkin aytaylik 8 ga teng deylik chunki mana shu to'g'ri chiziqning ustida ixtiyoriy ikkita nuqtani tanlab ular o'rtasidagi y o'zgarishini biz topa olamiz lekin x o'zgarishi yo'q x o'zgarish 0 ga teng chunki iksimiz faqatgina -3 ga, ya'ni o'zgarmas songa faqatgina bitta qiymatda turibdi ikkita nuqtani tanlab olganimizda ham mana shu iklardagi qiymatni bir biridan ayirganimizda bizda 0 hosil bo'ladi chunki bu yo'nalishda o'zgarishlar umuman yo'q demak 0 yozib olamiz biz bilamiz har qanday sonni 0 ga bo'lish mumkin emas mumkin to'g'riroq, lekin u aniqlanmagan natija aniqlanmagan bo'lib chiqadi demak bu yerda to'g'ri javob variantlar orasidan aniqlanmagan javobi endi keyingi masalamiz demak bu yerda mana nuqta berilibdi minus besh va minus ikki nuqtadan o'tuvchi vertikal to'g'ri chiziqning tenglamasi qanday bo'ladi keling bu masalamizda grafikni chizmasdan shundoq yozuv chizuv va hisob kitoblar orqali bu masalamizni ishlab ko'ramiz bu yerdagi kalit so'z do'stlar vertikal to'g'ri chiziqning tenglamasi demak belgilab olamiz bizning grafikimiz vertikal to'g'ri chiziq ko'rinishida bo'lar ekan qarang mana bu nuqta berilibdi biz birinchi masalamizda gorizontal to'g'ri chiziqni ko'rgan edik ya'ni bizga ma'lum bir nuqta berilgan edi va biz o'sha nuqtadan o'tuvchi gorizontal to'g'ri chiziqning tenglamasini topgan edik o'shanda nima bo'lgan edi do'stlar bizda yimiz konstant edi ya'ni yimiz ma'lum bir qiymatga teng edi bu yerda ham vertikal to'g'ri chiziq deyilyapti shuning uchun bu yerda endi iksimiz konstanta bo'ladi iksimiz ma'lum bir o'zgarmas songa teng bo'ladi demak mana bu minus besh bizda o'zgarmas x o'zgarmaydi. o'zgarmaydigarmaydi demak Y nimaga teng bo'lishidan qat'iy nazar x doim minus ga teng bo'lib qoladi shuning uchun bu yerda bu to'g'ri chizig'imizning tenglamasi x teng minus beshga bo'ladi keling endi buning grafigini shunchaki chizib qo'yamiz demak koordinata o'qlarini o'zimizga chizib olamiz bu y bu x x'imiz shunda minus ga teng ekan 1 2 3 4 5 minus besh ygrik esa minus ga. 1 2, minus ikki demak nuqtamizni mana bu yerda joylashtiramiz shunda mana shu nuqtadan o'tuvchi vertikal to'g'ri chiziqni chizamiz va bu o'sha bizdan so'ralgan tenglamaning grafigi bo'ladi ya'ni x teng minus besh tenglamasining grafigi mana shu